assalomu alaykum youtub kuzatuvchilar yaxshimisizlar dollar kursini ko'rib o'tamiz Xo'p, 1000 dollarimiz to'qson bir rubl o'zgarishsiz qolyapti mana 5 mayga o'tdik tungi soat 2 lar atrofida chita vaqti bilan bu yaxshi natija jo'natish kurslarida ham o'zgarish yo'q 1000 dollarimiz kecha ham to'qson besh rubl edi bugun yakshanba kunida ham mana to'qson besh rubl 100 dollarimiz to'qqiz ming rubl atrofida mana bu kursni kuzatadigan bo'lsak bu o'tgan yilgi 2023 6 maydagi ko'rsatkichlar 77 yetti ming dollarimiz 77 000 rubl atrofida bo'lgan ekan 68 sakkiz mingimiz 900 dollarga yaqin pul bo'lgan ekan bu yil qanday bu yil ozgina qimmat ozgina deganimiz 100 gacha borib turdi hozirda mana bu yerda ko'rayotgan bo'lsangiz 1000 dollarimiz to'qson to'rt ming to'rt yuz oltmish bir rublni ko'rsatyapti arzon jo'natish mumkinmi deganlar uchun hozir prilojeniyalar juda ko'p eng qulayi eng arzonini o'zingiz qidirib topsangiz bo'ladi hozirda mana bir xil prilojeniyalar to'qson besh ming to'qson olti ming rublda ham ko'rsatyapti ming dollarimizni uyga jo'natadigan bo'lsangiz endi ming dollar atrofida farq qilishi mumkin e, ming rubl ikki ming rubl atrofida mayda summalar bo'ladigan bo'lsa so'm qilib jo'natib yuborganingiz ma'qul bo'ladi grafikni ko'ramiz grafigimizda mana eng pastki ko'rsatkichda işte, turibdi yakshanba ham o'zgarish kuzatilmaydi yakshanbada ham jo'nataman desangiz to'qqiz ming besh yuz to'qqiz ming to'rt yuz rubl atrofida bo'lib bo, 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 turadi yuz dollarimiz ertaga dushanba kunidan boshlanishi mumkin yo ozgina tushadi yana yoki ya ozgina ko'tariladi juda ko'p ko'tarilib ketish ehtimoli kam deyishmoqda ba'zi bir ekspertlar sakson 80... sakson to'qqizga ham tushishi mumkin deyishmoqda hozirda endi markaziy bank to'qson bir to'qson ikki ko'rsatyapti mana balki bundan ham pastga tushishi mumkin deyishmoqda hozircha yangiligimiz mana shulardan iborat videoga layk like bosing boshqalarga yaqinlaringizga ham ulashib qo'ying hammaga foydali bo'lsin hammaga rahmat